O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlash, sud tizimini demokratlashtirish va takomillashtirish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini kuchaytirish, sud huquq tizimida qonuniylikni mustahkamlash ustuvor yo'nalishlardan biri etib belgilandi. Shu bois bu sohada islohotlar bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Sudni tom ma'noda adolat qo'rg'oniga aylantirish borasida samarali ishlar olib borilmoqda. Shuningdek, joylarda nohaq ayblanib ketgan odamlar taqdiri qayta ko'rilib, oqlov hukmlari chiqarilmoqda. 2019-yilda jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat tuman shahar sudlari tomonidan jami 2839 nafar shaxsga nisbatan 2263 jinoyat ishi ko'rib tomlangan bo'lsa, ushbu ko'rib tomlangan jinoyat ishlarining 53% dan yuqorisi ya'ni sayyor sud majlislarida ko'rildi. Ko'rib tomlangan jinoyatchilarning 2120 ta shaxsga nisbatan ayblov hukmi chiqarildi. 17 ta shaxsga nisbatan birinchi hamda yuqori instansiya sudlar tomonidan oqlandi, ya'ni oqlov hukmlari chiqarildi. Ko'rib tomlangan jinoyatchilar bo'yicha jamoatchilik kafilligi asosida, ya'ni 34 nafar shaxsga nisbatan, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa yengilroq jazo choralari qo'llandi. Bular ya'ni mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan bergan kafilligi asosida, yoshlar ittifoqi tomonidan bergan kafilligi asosida, xotin-qizlar tomonidan bergan kafilligi asosida, ya'ni ushbu yuqoridagi aytib o'tilgan 34 nafar shaxs, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlandi hamda sud zallaridan qamoqdan ozod qilinib, jamiyatga qaytarildi. Nohaqlik qurboni bo'lib qoldim, adolatsizlik qurboni bo'lib qoldim deb o'zimiz Asaka tuman sudidan norozi bo'ldim bo'lgan suddan. Chunki ikki davlat chegarasini buzib o'tgan bir bola o'zini jinoyatini yashirish maqsadida menga tuhmat qilgan edi. Yuqori turuvchi sud organlariga murojaat qildim. Ketma-ket murojaat qilganimdan keyin Oliy sud tomonidan 2019-yili 29-mayda Andijon viloyatiga qaytadan ko'rish uchun jo'natildi. Andijon viloyati sudi, jinoyat sudi bu ishni to'liq xolisona adolatli qilib ko'rib chiqib, menga 2019-yili 13-noyabr kuni oqlov berdi. Bu bilan nima deydi, xalq oldida, prezidentimiz oldida yuzim yorug' bo'lganidan rostdan xursandman. 1946-yili Qo'rg'ontepa tumanida tug'ilgan Yo'lchi Ermatov Logika huquq advokatlik firmasida ishlab yurgan vaqtida unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir qancha moddalari bilan ayb e'lon qilinib, sudlanib ketgan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat sudi apellyatsiya instansiyasining 2010-yil 27-apreldagi ajrimi bilan hukm o'zgarishsiz qoldirilgan edi. 2009-yilda advokatlar firmasida advokat bo'lib ishlab kelgan qonunda Qo'rg'ontepa tumanida meni hech bir asossiz, dalili ashyosiz shu $1000 olgansan sudiga berish uchun deb shu bir danaga shu ayb e'lon qilib viloyat prokurori tomonidan 168-moddasini birinchi qismi va 211-moddani 28 orqali 211-moddani birinchi qismi bilan ayblab shu ayblov bo'yicha prokuratura sudga chiqargan. 2010-yil 17-fevral kuni meni xuddi tergov ayblovida hech qanday narsani holatlar surishtirmay va aniqlanmay dalillar ashyosiz yana menga nisbatan shu moddalar bilan jazo tayinlab, ya'ni jarima jazosi va 45-moddani qo'llab ishlash huquqidan mahrum qilib jazo tayinladi. Bu jazo yuzasidan men bir necha yillar yozib tepaga borib shikoyat qilib huquqimni tiklamoqchi bo'lib yurdim. Lekin natija bo'lmadi. 2018-yili shu prezidentimizni inson huquqlarini himoya qilinishi shart degandan keyin ruhlanib haqiqatdan yozdim. Yana yozdim, bordim. Shundan keyin meni ishimni Oliy sud chaqirib ko'rib arizamga asosan menga nisbatan qo'yilgan aybni Andijon viloyat sudida boshqa ko'rib chiqish uchun ajrim chiqarib haqiqatdan noto'g'ri bo'lganligi to'g'risidagi ajrim bilan Andijon viloyat sudida menga nisbatan oqlov hukmini chiqardi. Mana qarindosh urug'larim, xudoandalarim, taniganlarimdan oldida yuzim yorug' bo'ldi. 1983-yili Andijon shahrida tug'ilgan Jasurbek Hamroqulov
Milana Silver mas'uliyati chelangan jamiyat rahbari bo'lib ishlaydi. Ammo Jasurbek Hamroqulov keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda o'zini jabrlangan ko'rsatib, u yoki bu ko'rinishda har xil videolar tarqatib yuborib, shu yo'l bilan hokimiyat vakillariga nisbatan odamlarda boshqacha kayfiyatni shakllantirishga qaratilgan harakatlarni sodir etib kelgan. Bundan tashqari Jasurbek Hamroqulov 2014-yildan beri turli darajada qonunlarni doimiy ravishda buzib kelgan. Yaqinda jinoyat ishlari bo'yicha Marhamat tuman sudida Jasurbek Hamroqulovga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Hamroqulov Jasurbek Baxtiyorovichni sodir etgan jinoiy harakatlari O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 277-moddasi 2-sin V bandidan 277-moddasining 1-qismiga qayta kvalifikatsiya qilinsin. Hamroqulov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 219-moddasining 1-qismi, 277-moddasining 1-qismida ayblanib topilsin. Hamroqulovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 219-moddasining 1-qismidan 10 oy ozodlik cheklash jazosi tayinlansin. Hamroqulovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 277-moddasining 1-qismi bilan har oylik haqining 20% davlat daromadini ushlab qolish sharti bilan 2 yil axloqsizlik jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 59-61-moddalari tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shib o'tashni uzil-kesil 1 yil ozodlik cheklash jazosi tayinlansin. Hamroqulovga jazo o'tash muddati davomida yashash xonadoni hisoblangan Andijon shahar Ma'ruf mahalla fuqarolar yig'ini Tinchlik ko'chasi 3-3 uy 18-chi xonadondan sutkaning kechki 22-dan ertalabki 6-ga qadar chiqish cheklansin. Ommaviy tadbirlar o'tkazishda ishtirok etmaslik, kafe, barlar, ko'ngilochar joylarga bormaslik, mahkumlar nazorat qiluvchi organning roziligisiz yashash joyini o'zgartirmaslik, alkogol ichimliklar iste'mol qilmaslik, internet tarmoqlaridan foydalanmaslik, Andijon viloyati hududidan tashqari chiqmaslik kabi qo'shimcha majburiyatlar yuklatilsin. Hamroqulovga jazo o'tashdan bo'yin tovlagan, shuningdek sud tomonidan o'z zimmasiga yuklangan majburiyatlarni bajarmagan taqdirda sud ozodlikni cheklash jazosini o'talmay qolgan muddatini boshqa turda, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo bilan almashtirish mumkinligi tushuntirilsin. Jazoni ijro etish Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyat muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya guruhi zimmasiga yuklatilib, jazoni o'tash muddati hukm ijro qilingan kundan boshlab hisoblansin. Hamroqulovga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi hukm qonun kuchga kirgach bekor qilinsin. Jabrlanuvchilar Abdumannov Boltaboyevalarning sudlanchi Hamroqulovga nisbatan da'volar yo'qligi e'tiborga olinsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan, sudlanuvchi jabrlanuvchilik hukm nusxasini olgan kundan boshlab 10 sutka ichida shu sud orqali jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyatidagi apellyatsiya tartibida hukm qonuniy kuchga kirgach kassatsiya tartibida shikoyat yoki protest bildirishga haqli etiladi. Hamroqulov hukm mazmuni tushunarlimi? Sizning harakatlaringiz 277-chi modda 2-qismi V bandidan shu moddaning 1-qismiga qayta kvalifikatsiya qilindi. Jami bo'lib sizga 1 yil ozodlik cheklash jazosi tayinlandi. Ha. Sud Jasurbek Hamroqulovga jabrlanuvchilarning da'vosi yo'qligini, qaramog'ida 4 nafar farzandlari borligini inobatga olib, yana bir bor imkoniyat berdi. Qat'iy tuzalish yo'liga kirib, qonunlarni buzmay, to'g'ri yo'ldan adashmay yurishi faqat uning o'ziga bog'liq. Prezidentimizning Oliy Majlisga murojaatnomasida sudlarning chinakam mustaqilligini ta'minlashni ustuvor vazifa sifatida kun tartibiga qo'ydi. Sud biron bir mansabdor shaxsning qo'li yetadigan idoraga aylanib qolishiga mutlaqo yo'l qo'ymaslik shart. Shu sababli sud ishlariga aralashgani yoki sudga bosim o'tkazgani uchun javobgarlikni kuchaytirish lozimligini alohida ta'kidlab o'tdi. Andijon viloyati ma'muriy sudlari tomonidan 2019-yilda ko'rib chiqilgan ma'muriy ishlarning 234-tasi hokim qarorlarini haqiqiy emas deb topish va hokimiyatning xatti-harakati yoki harakatsizligi bilan bog'liq ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan ishlar ekanligi yuqoridagi fikrimizning yaqqol tasdig'idir. 2019-yil davomida Andijon viloyati tuman shahar ma'muriy sudlari tomonidan jami 24204 ta ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlar mazmunan ko'rib chiqilgan. Mazkur turdagi huquqbuzarliklarni tahlil qilinganda 2019-yil davomida huquqbuzarliklarning ayrim toifalari ko'payganligi ko'rilgan. Xususan mayda tashmachilik, ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 61-moddasidagi oz miqdorda talon-taroj qilish huquqbuzarligi hamda elektr energiyasi va gazdan noqonuniy foydalanish huquqbuzarliklari ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 101-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarliklar ko'paygani ko'rilgan. Biz ma'muriy sudlar mazkur toifadagi huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida aynan shu turdagi huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga oid ishlarni sayyor sud majlislarida mazmunan ko'rib chiqishga o'z faoliyatimizni bag'ishlaganmiz va mazkur sudlarga asosan shu toifadagi huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan shaxslarni jalb qilgan holda o'tkazmoqdamiz.
Lekin 2019-yil davomida ayrim huquqbuzarliklar kamaygani ham ko'rilgan. Xususan, mast holatda transport vositalarini boshqarish huquqbuzarliklari, valyuta qimmatliklarini qonunga xilof ravishda o'tkazish huquqbuzarliklari kamaygani ham sezilgan. Albatta, bu huquqbuzarliklarning kamayishiga shu huquqbuzarliklar uchun jazo choralarini kuchaytirilganligi qonunda jazoning muqarrarligini ta'minlash ham xizmat qilgan. Jami ko'rilgan ishlarning 68% sayr sud majlisida mazmunan ko'rib chiqilgan. İkinci yo'nalishimiz bu ma'muriy sudlar tomonidan ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan ishlarni tashkil etadi. 2019-yil davomida jami 608 ta aynan shu ommaviy huquqiy munosabatdan kelib chiqadigan ishlar ko'rib chiqilgan. Bu fuqarolarning davlat organlari, ularning mansabdor shaxslari, xatti-harakatlari va qarorlari ustidan kelib chiqqan shikoyatlar bilan bog'liq ishlarni tashkil etgan. Bu turdagi ishlarni ham sudlar mazmunan ko'rib chiqib jami murojaat qilganlarning 306 ta ish bo'yicha arizalari qanoatlantirilgan. Ya'ni shu tegishli davlat organlarining xatti-harakatlari bilan bog'liq qarorlari yoki mansabdor shaxslarning xatti-harakatlari sud tomonidan g'ayriqonuniy deb topilib, fuqarolarimizning buzilgan huquqlari tiklangan va ularning qonuniy manfaatlari yo'lida sud orqali himoya qilinishi ta'minlangan. Jamiyatni ich-ichidan yemiradigan illatlardan biri oilaviy ajrimlardir. Ilgari odamlar orasida bu gap quloqqa chalinsa, bir seskanib ketardik. Bugungi kundachi? Yaqinda Paxtaobod tuman ma'muriy sudida ko'rilgan Omad Isajonovga oid ma'muriy ish kishi qalbini larzaga soldi. Ikki marta uylanib ham ajrashgan Omad Isajonovning turmush o'rtoqlaridan bir nafardan farzandi bor. Ammo ikki nafar bolalar uchun belgilangan nafaqa pullarini to'lashdan bo'yin tolib kelgan. Isajonov Omadjon Rasuljonov O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 47-1/4 moddasi nazarida huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Huquqbuzar Isajonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 47-1/4 moddasiga moddasi bilan 15 kunga ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Isajonov ma'muriy qamoq xarajatlaridan ozod qilinsin. Tayinlangan qamoq muddati 2020 yil 26 fevral 15:20 dan boshlab hisoblansin. Qaror ijrosini ta'minlash Paxtaobod tuman IB zimmasiga yuklatilsin. Qarordan norozi tomonlar qaror nusxasini olgan kundan e'tiboran 2 oylik muddatda shu sud orqali Andijon viloyat ma'muriyatiga kassatsiya tartibida shikoyat berishga, prokuror esa protest keltirishga haqli edilar. Andijon shahar ma'muriy sudida ham O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-prim moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlik holati ko'rib chiqildi. 1973-yili Andijon shahrida tug'ilgan Dilshodbek Botirov har xil bahonalar bilan o'z pushti kamaridan bo'lgan farzandi uchun aliment pullarini to'lamasdan kelgan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 47-4 moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlik holati yuzasidan Batirov Dilshodbek Ma'rifovichga nisbatan to'plangan 3/17/0/2000/256 sonli ma'muriy ishni ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 307, 309, 311 moddalariga amal qilib sud qaror qiladi. Batirov Dilshodbek Ma'rifovich O'zbekiston Respublikasi 47-4 moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin. Batirov Dilshodbek Ma'rifovichga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 47-4 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ma'muriy qamoq muddati 2020 yil 26 fevral kuni soat 17:20 dan boshlab hisoblansin. Har ikkala holatda ham huquqbuzarlarga qayta-qayta imkoniyat berilgan. Ammo ular o'z farzandlariga aliment to'lashdan bo'yin tovlashi kishini o'yga toldiradi. Er va xotinning ajrashishi yoki birga yashamasligi sababli qachongacha farzand aziyat chekishi kerak? Joylarda jamoatchilikning e'tiborini shu masalaga qaratish lozim. Farzandini moddiy ta'minlashni xohlamayotganlar bilan mahalla fuqarolar yig'ini raislari, maslahatchilari, xalqichida obro' qozongan keksalar va mas'ul organlar hamkorlikda ish olib borsa, bu kabi muammolar kamayarmidi? Yaqinda Andijon viloyati transport boshqarmasining ma'muriy binosida bo'lib o'tgan yig'ilishda 2000-yil 25-maydagi O'zbekiston Respublikasining faoliyatining ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati va fuqarolar tomonidan sodir etilayotgan ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish yuzasidan amalga oshirilayotgan profilaktik chora-tadbirlar xususida bo'ldi.
Ana bugün biz Oltinko'l tuman ma'muriy sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi, Andijon viloyati transport boshqarmasi xodimlari bilan shu qonunlarda mazmun mohiyatini tushuntirish bo'yicha shu navbatdagi huquqiy targ'ibotni o'tkazdik. Biz o'sha Andijon viloyati transport boshqarmasi xodimlariga 2000-yil 25-may kungi faoliyatning ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunini hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2018-yil 30-noyabr kungi 35-sonli plenum qarorini mazmun mohiyatini tushuntirib o'tdik. Albatta, bunday huquqiy targ'ibotlar xodimlarda o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan g'ayriqonuniy xatti-harakatlarini oldini oladi va kelgusida bunday salbiy holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun xizmat qiladi degan umiddaman. Olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasida xalqimiz hayotida juda ko'plab ijobiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Barcha sohalar bo'yicha xalq manfaati yo'lida tizimli ravishda ko'plab amaliy ishlar olib borilayotgani ijtimoiy hayotimizda o'zining ifodasini yaqqol ko'rsatib turibdi. Bir so'z bilan aytganda, bugun mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichi shaxdam qadamlar bilan ildamlamoqda. Yurtimizdagi ulkan o'zgarishlarning asosiy tamoyillaridan biri qonun ustuvorligini ta'minlash borasida qilinayotgan ishlarning bosh maqsadi adil sudlovni amalga oshirish va inson huquqlari va erkinliklarining ishonchli himoyasini ta'minlashga qaratilgan.